Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, qadrli obunachilar. Navbatdagi mebelimizni, mijozimizni xonadoniga qo'yib berdik. Bu mebelni Samarqand viloyati Payariqqa qo'yib berganmiz. Mijozimiz Guliston qishlog'iga. Mijozimiz Alisher akamdan ikki og'iz fikrni bilamiz-da, keyin mebelni obzor qilishga kirishamiz do'stlar. Marhamat Alisher aka. Ustavolarni YouTube'da ko'rib qoldik. Zakaz qildik, keldi, mana Xudoga shukr. Chiroyli. Kamchilik yo'q, zo'r. Men minnatdorman, roziman. Aytganingizga chiqqanmagan mebelimiz aka. Shunday zo'r, gap yo'q. Zakonni. Men roziman, zo'r. Akamiz Ramazon aksiyasiga tushgan, mebel 6 metr bo'lgan, 1 metrini bonusga qilib berganmiz. 5 metrga pul to'lagan, faqat Ramazon oyi uchun. Shunday. Do'stlar, hop, demak, mebelni obzor qilishni boshlaymiz. Xonadon egasining gaplarini eshitdinglar mana, xudo xolasa. Akajon, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Xudo xolasa, doim aloqadormiz. To'ylar qiling, aka, to'ylaringiz bo'lsa, xizmatda bo'laylik. Shunday. Demak, do'stlar, mebelimizni obzor qilishni boshlaymiz. Mebelimiz bu tarafi, hop, shu 80 ga, mana bu tarafi 220, o'sha hisobda 6 metrni tashkil qiladi. Balandligi 270 santimetr bo'lgan do'stlar. Bu yeriga akamiz aytdi, o'zlari mana bunday qilib gaz ballonlarini joylab berganmiz do'stlar. Gaz ballonni ham o'sha gazni orqadan o'tkazib berdik. Gazlariga qo'yganmiz, ulangan gazlari. Mana bu yerga ham bosganingizda ochiladi, qo'shdik. Mana bu yerda ekan mana. Tepalari chuqur bo'lgan 60 santimetr glubinasi. Ikkita polka, 3 ta kameralik qilganmiz. 100% offside turetiga o'sha petlarimiz ishlashi, hamma narsasi joy-joyda bo'lgan do'stlar. Mana bu narsani tepaga ochiladigan qilganmiz. Foydalanishga do'lmar qilib, ko'rib turibsizlar, bemalol nasoslarimiz ko'tarib turibdi. Qo'shlarni qo'yib beryapmiz. Bu yerga o'sha mantiq osgan katta kastrolkalarni bemalol qo'yishlari mumkin. Xo'p, kromkalari ham 100% PVX kromka bosilgan, o'zining rangida birga bir ko'rishingiz mumkin. Akril, turetskiy akrildan qilganmiz. Mikrovalnovka, duxovkalarni qo'yamiz degan akamiz kelganimizda, xo'p dedik, bularni olib kelib qo'ying dedik. Mana shu razmeriga, joylariga joylab beryapmiz. Bemalol bularni ham ular tayyor qilib beryapmiz do'stlar. Ishlatib berdik. Mana bu yerga duxovkalarni qo'yib berdik. Duxovkalarni ham qotirganmiz. Yo'llaridan duxovkalargacha ishlatib ko'rsatib berdik do'stlar. Bu yerga o'sha tay qismi mana ko'rishingiz mumkin. Bemalol 100% noshkalari ham o'sha klips noshkalarida turetskiy bo'lgan, taylarni kerakli vaqtda olib, yana yopib, tozalab qo'yishlari bemalol mumkin do'stlar. Xo'p, bu tomondan obzor qilasiz. Mana bu yerda o'sha 1 santimetrlik polkasi bor, bu yerda xonasi bor. Bu yerda har doimgidek gaz tayida mana ko'rib turibsizlar. Qo'shli variantda bossangiz chiqadi. Qo'shib soladiganlari bular, mana bular katta kamotlari, bu ham xuddi shunday katta kamotlar bo'lgan. Mana bu yerlariga keladigan bo'lsak, kattagina qilib ko'rishingiz mumkin, chiroyli qilib ichki korpusini oq qildik. Sababi mebelimiz o'zi foni qoraligi uchun ichki tarafini oq qilganmiz, qo'ygan narsalar bemalol ko'rinishi uchun. Xo'p, bu yerga o'sha musta chenalargacha qo'yib berganmiz. Tepaga bonusiga yana bitta shu mo'ka full variantini qo'yib berganmiz do'stlar. Mo'kalarni ham har doimgidek suvga ishlatib 3 xil funksiyada yonadi, ama birinchisi, ikkinchisi, mana bu uchinchisi. Bu yerdan sharsharlar chiqadi. Mana bu yerda gradusliklari bor, graduslari ko'rsatib turiladi do'stlar. Mana bu yerda esa bunisi oqib keladi. Bu mo'ykamiz ichidan hop, buni hozir tozalab qo'yamiz. 100% germetik qilingan. Bu mo'ykamiz ichidan mana bunday o'ziga xos taxtakachlari chiqadi. Mana bunday ikkita bunaqa savatchalari bor. Bittasi o'sha meva-chevaga, bittasi tomoshchilarga. Xo'p, fartuq qismiga keladigan bo'lsak, dekor plastdan foydalanganmiz do'stlar. Taylariga lechirolarni o'rnatib berdik. Lechirolarni ham o'sha joyiga kanalni ochib, ko'ryapsizlar, o'zini spes profillar bilan qo'yganmiz. Yana bir narsa, u lechirolarni har doimgidek sensorga qo'yganmiz. Mana bunday holatda umuman boshqa fon beradi. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Yana qo'lingizni olib olganingizdan keyin yonadi. Tepa qismlarini ham o'sha qora akrildan tanlashdi. Qora akrildan qilib berganmiz. Mana bu o'rta fonni oqdan qilib berganmiz, oq akrildan. Bu yerlariga har doimgidek o'sha sushalkalarni joylab ketganmiz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin.
moykani tepasida sushilka bemalol foydalansa bo'laveradi do'stlar. Bu yerlarni ham katta qilib joylab berganmiz, polkalarni qo'yib. Bu yerga o'sha bossangiz ochiladigan qilib tepasiga bitishkasini qo'yib qo'ydik. Bitishkasini orqasini teshib oladi. Ushlarni ham joy-joyiga qatirganmiz do'stlar. Mana bu yerga esa bunday qilib chiroyli polkalarni qo'yib berdik. Bitishkani ham akamiz bu safar o'sha eng zamonaviysidan olgan gapga ishlaydigan uzoqlardan ko'rsatib qo'yasiz. Bu bitishkamiz Sevintage firmaniki. Mana bunday ishlar ekan. Salom Sevintage. Lovely. Beauty. Chiroqni yo'q. Okey. Chiroq yoqildi. Quvvat tezligi. Okey. O'rta tezlik. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar, zamonni rivojlangani. Даже qo'lingizni ham olib borib yurmaysiz, endi gapirib qo'ysangiz bo'ldi. Sevintage quvvatni o'chir. Okey. Ko'rib turibsizlar. O'chirildi. O'ta ham go'zal. Shunaqa komfortlar hammanglarga nasib qilsa kuzatib borayotganlar. Uzoqda yaqinda yurgan aka-ukalar, opa-singillar bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Qayerda bo'lishlaridan qat'iy nazar. Akamizga ham kelgan vaqtimizda o'sha svetlarni ham, to'klarni ham, suvlarni ham, gazlarni ham ulab beramiz deb va'da berganmiz. Bizdan keyin hech qanaqa usti chaqirib yurmaysiz deganmiz. Aytganimizdek qilib berdik. Faqat gazini uladik. Hozir gazini o'zi zavodskiy shu jashkalkalar yonmayapti. Buni ertaga alishtirib kelib qo'yib oladigan bo'ldi. Hamma narsasi ishladi qisqasi do'stlar. Biz tomondan xudosi kamchilik yo'q. Bu yerga o'sha xaldinning razmerini olganmiz. Katta xaldinliklar bor akamizni. Xaldinning tepasi ham do'stlar mana shunday qilib katta qilib joylab berganmiz. Juda ham katta bo'lgan. Ko'p idish-tovoqlar bemalol kirib ketaveradi do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek dapatalka va plankalari bilan zazor qolmagan. Tepasi ham mana shu joyi ham qora o'sha natijnoy bo'ladi degan akamiz. Juda ham chiroyli chiqadi. Xudo xolisi nasib qilsa uylar bitgandan keyin ham bir kelib ketamiz inshaalloh. Ishlarni yana bir boshqa obzor qilamiz. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Hali ham podpisatsiya tugmasini bosmagan bo'lsanglar,